Dostlar, mana xabaringiz bor. Nexik avtomashinasini yurmagani ham bor, yurgani ham bor. Mana shunaqangi avtomashinalarni sizlarga sovg'a qilishmoqchi. Hozir mana ko'rib turgan videolaringda avtomobilni ustini o'rab, yopib qo'yishgani bo'yicha zavodskoy balonlari bilan yurmagan avtomashinani videosini ko'ryapsizlar. Ya'ni moyam zavodskoy. Mana shu avtomashinani agarda siz egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, videoning opisaniyasida Axl Uz kanalini ssilkalari bor. Ma'lumotlarni ham olishingiz mumkin. Ya'ni Sberbank kartalari, telefon nomerlari, WhatsApp nomerlari hammasi ana shu yerda. Hattoki ushbu avtomashinani men sizlarga xudo xohlasa, sizlarga topshiraman. Chunki mana karantinlarimiz ochildi, yo'llar ochildi. Samarqandga borib, shu avtomashinani kim egasi deb aniqlansa, men o'sha insonga topshirish marosimida bo'laman, xudo xohlasa. Va albatta, shuni topshirish jarayonida jonli efirda, jonli tarzda bo'layotganda ana shu Rossiya territoriyasida yurgan insonlar xohlasa ishtirok etishlari ham mumkin. Shuning uchun hozirning o'zida videoning opisaniyasiga o'tinglar, kanaliga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib, videoni like bosib ma'lumotlarni olinglar va aloqaga chiqinglar. Menimcha yaxshi sizlarga imkoniyat bu. Telefon nomerlari va WhatsApp nomerlari hammasi ana shu yerda. Hattoki ushbu avtomashinani men sizlarga xudo xohlasa, sizlarga topshiraman. Chunki mana karantinlarimiz ochildi, yo'llar ochildi. Samarqandga borib, shu avtomashinani kim egasi deb aniqlansa, men o'sha insonga topshirish marosimida bo'laman, xudo xohlasa. Va albatta, shuni topshirish jarayoni da jonli efirda, jonli tarzda bo'layotganda ana shu Rossiya territoriyasida yurgan insonlar Sibir xohlasa ishtirok etishlari ham mumkin. Telefon nomerlari. Shuning uchun hozirning o'zida videoning opisaniyasiga o'tinglar. Hattoki kanaliga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib, videoni sizlarga like bosib ma'lumotlarni olinglar va aloqaga chiqinglar. Menimcha yaxshi sizlarga imkoniyat bu. Nomerni o'zi olinadi, obshivkalar qilib qo'ygansizlar.